audio kitob o'n beshinchi trek qunushgan tong zarnigor ayvon derazasi rahxiga yaqinlashdi yomg'ir hamon chelaklab quymoqda tuni bilan savalab chiqdi bu savil dami kesilmadi rom oynalari terlaganday dimiq endi gullagan endi yashnagan daraxtlar boshiga suv quyilmoqda ular xomush ko'zlaridan yosh to'kayotganday boshlari soliq gullarining choki vayron qanotlari yer quyun bo'lib yotibdi qizgina derazaning bir qanotini qiya ochgan bo'ldi yoqimsiz sovuqlik urildi ichkariga etlari junjukdi. Issiqni o'rnini o'yladi qulog'iga chinqiroqday ovoz kirdi kefir домашние yaytsa seldek yomg'ir tumani ichra ovoz egasi paydo bo'ldi ikkita og'ir xalta ko'targan o'zi tengi avtodahol qizginaning yupun ust boshini yomg'ir suvi shundoqqina yuvib tushmoqda oyog'idagi latta shippagi ham shalabbo uning ma'yus ko'zlari olazarak boqadi yelkalari titraydi og'zidan go'yo <laughs> magnitofon tasmasiga yozilgan bir xil ohangdagi so'zlar <laughs> takrorlanadi <laughs> kefir <laughs> домашние яйца u biroz to'xtagan bo'ldi zilzambil jiqqa ho'l xaltalarni suv oqayotgan yo'lakning bir chetiga qo'ydi sel ostida harakatsiz qotdi zarnigor endi yo'lak boshida paydo bo'lgan sharpaga e'tibor berdi yana bir shalabbo odam aravacha yetaklab kelardi ustiga suv qog'oz yopilgan lash lushlarini yetaklagancha eski tuski bozor tomon o'tib ketdi bundaylar yana paydo bo'ldi har biri o'z tashvishi bilan ovora shu orada bir bolakay ham o'tdi qo'lida yarim buxanka non u podyezdga kirib yo'qoldi o'sha podyezddan yana tashvishli qiyofadagi odamlar chiqishdi o'zlarini yomg'irga urishdi yo'laklar bo'ylab suvarakday tarqay boshlashdi uydan chiqayotganlar ko'paygan sayin haligi shalabbo qatiqchi qiz jonlilar so'ng yana mixlangan qoziqday qotib qolardi derazadan kirayotgan sovuqdan zarnigor ham qo'nishib qoldi ro'paradagi barak uylarda nigohi qotdi o'ng tomondagi shifer ayvoncha ostida qushlar turishar sovuqdan patlari po'mpoq boshlarini ichkari tortishgan ba'zilari bir oyoqlarini ko'tarib olishgan burchakka cho'kkan qora tovuq yangi ochgan jo'jalarini qanotlari ostiga olgan boyloqliq itning yungidan suv sirqiraydi jonivor tinimsiz titraydi yo'lak uzra odamlar urchidi munkaygan bir chol yerga tikilgancha g'azabda o'tdi qora va ola bula soyabonlar ko'paydi yarim bosh chug'urlagan sumkasi yomg'ir suvida yaltiragan bolakaylar o'tishdi mashinalarning shuvullashi eshitildi osmon yoriq tong xafa bor dunyoning qovoq'i soliq qani mening u ko'rinib turadigan tog'larim men suyangich tog'larim uyda pul yo'q maktabga pul olib borish kerak edi uzoqdagi dadasidan hech narsa kelmay qoldi ayasining rangi bir xol gazning haqini ayasi qayerdan topib berarkan kechagi kun qishloqqa borishuvdi opoqsi ham uy ichi bilan qiynalishyapti ekan oxirgi qo'ng'iroqqa oyog'ida hech narsa yo'q bora olmadi ham bino bo'ldi ochiq deraza raxiga ho'l shalabbo bir mushuk sakrab chiqdi zarnigordan hadiksiraganday u yon bu yon qaradi uniyam ko'zlari to'la yosh sakrab pastga tushdi va dir dir titrab qo'nishgancha burchakda to'planib oldi tashqarida qatiqchi qiz hamon so'ppayib turibdi unga hech kim e'tibor bermasdi zarnigor shu bechorani ichkariga olgisi keldi biroq qattiqchi qiz shunda pastga engashdiyu xaltalarini ko'tardi yanayam tumanliroq quyayotgan yomg'ir ichiga urdi o'zini zarnigorning ham ko'zlaridan beixtiyor yosh quyila boshladi 2004 yil